Yur, bozorlik qilib chiqaylik. Yo'q, birinchi qo'g'irchoq olib berasiz keyin. Voy jinni, bozorlik qilib chiqish kerak. Yo'q, Oy, birinchi qo'g'irchoq olib berasiz. Ber bu yoqqa. Ber, ber, berib turing. Yo'q. Ber, qo'g'irchoq beraman, ber. Bormi-yo'qmi? Bozorlik qilamiz, keyin chiqamiz. Men yoqtirgan o'yinchoqni olib berasiz. Ha, olib beraman. To'xtang, kartoshka. Qaysi biri? Voy, bunaqa. Ekan. Mana bunisi 1 kilo bersinlar. Bering, opa. Ket. Ye, assalomu alaykum. Anor nechi pul, aka? Anor 16 Yeb ko'rchi. Yeb ko'ring. Qaysi yaxshi? Hammasi yaxshi, katta kichik o'sha. Buchi? Bular 18 ming. Mana bunisini olaylik. Bo'l, mana bunisidan 1 kilo torting, aka. So'mkani ber. Assalomu alaykum. Tilingga o'xshab qalampir olamizmi? Yo'q. Bo'l, ol. Hammasidan bittadan bering. Ma, ber. Qani. Rahmat degan. Ketdik. Aha, ha, dugon. Eshikni och. Yo'q, rostdan, hozir. Nima? Ha, bo'pti, xo'p, dugon, mayli, keyin gaplashamiz. Ha? Dugonam yangi uy olibdi. Qayerdan olibdi? Xonsaroydan. Oo! Shiraxayot loyihasidan olibdi. Shiraxat loyihasi zo'r o'zi, bilasanmi? Manga ham olib bering. Voy, yo'q, qo'ya qolgan. Yo'q, olib berasiz. Olib bering dedim sizga. Ay, olib berasiz.